Assalomu alaykum aziz obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari, sizlar bilan Diyor kanali. Bugun sanamiz 2025-yil 26-oktyabr, haftaning seshanba kuni aziz obunachilar. Manzilimiz Andijon viloyati Xolnonbek mol bozori. Aka, bular nechi puldan bo'pti? 35 million. 35 millionga baraka o'tdi akalar, mana novvosimiz. Mana. Bo'ladigan narsalar. U mana. Bozor qo'ldan kelgancha yoritib beramiz aziz obunachilar. Aka, nechi pul bo'pti bu? Nechi pul bo'pti? 14,5 millionga baraka bo'pti mana akalar, xonasimiz. Aka, nechi pul bo'pti bu? Nechi pul bo'pti? Sotilmadi akalar mana. Aka, bu nechi pul bo'pti? 41 million 500 ga baraka bo'pti mana akalar, molimiz. Bo'ladigan narsa ekan. Bozor qizg'in ketyapti. Aka, bular nechi pul bo'pti? Sotilmabdi akalar, novvosimiz. Nechi pul bo'pti aka bu bo'lsalar? Sotilmabdi bular ham. Aka, bu nechi pul bo'pti? 3 million 300 ga baraka bo'pti mana akalar, qo'chqorimiz. Aka, bular nechi pul bo'pti? Sotilmadi. Nechi puldan qaytdi? 4 milliondan qaytdi mana. Akalar, qo'chqorlar. Aka, nechi pul bo'pti bular? 35 million, 34,5 million. 34,5 millionga baraka bo'pti mana akalar. Nechi pul bo'pti? 17,50. 17 million 50 mingga baraka bo'pti mana akalar, novvosimiz. Eston. Aka, nechi pul bo'pti bu? Nechi puldan qaytdi? 20 milliondan qaytdi akalar, mana otimiz. Aka, nechi pul bo'pti bu? Nechi pul bo'pti? 24 million 200 bo'pti mana akalar. Ikki 9 million. 100 ming ekan, 9 millionga baraka bo'pti mana akalar. Molimiz. Yetti ha, Shokir aka. Mana. Aka, bular nechi pul bo'pti? Nechi puldan qaytdi? 14,5 milliondan qaytibdi ana akalar. Nechi pul bo'pti aka bu? Nechi puldan qaytdi? Nechi puldan qaytibdi? 22 milliondan, 22 million 500 mingdan qaytibdi mana akalar. Bolamiz. Aka, bu nechi pul bo'pti? 16. 16,5 millionga baraka bo'pti mana akalar, novvos. Farg'ona Marg'ilon. Hoji aka, bu nechi pul bo'pti? 14 millionga baraka bo'pti mana akalar. Nechi puldan bo'pti aka bular? Bilmas ekan akalar. Nechi puldan bo'pti aka bular? 10 million bo'ldi. 10 million bo'pti ana hisoblasizlar. Qo'chqorlar. Aka, bu nechi pul bo'pti? Xo'jalik bopi. Sotilib nechi puldan qaytdi? 22 milliondan qaytibdi mana akalar. Bolasini ovoz ekan. Xo'jalik bo'pti. Bu nechi pul bo'pti? Nechi pul bo'pti? 21 million 100 bo'pti mana akalar, ena bola so'raganlar. Bolasi xonasida ekan. Nechi pul bo'pti aka toy? Bilmadim aka. Yaxshi narsa ekan. Bozor avjida aziz obunachilar. Aka, nechi pul bo'pti bu? Sotilmabdi. Aka, bu nechi pul bo'pti? 9 million 800 ga baraka bo'pti mana akalar, ularni. Bozor zo'r ketyapti. Olasan sen. Aka, bu nechi pul bo'pti? Sotilmabdi mana akalar. Nima bor? Nima qarab? Nechi pul bo'pti bu? Nechi pul bo'pti aka? 50 millionga baraka bo'pti mana. Molimiz. Bu qaranglar janob. Aka nechi pul bo'pti bu shvet? Aka nechi pul bo'pti? 43 milliondan aytdi mana azizlar mollarimiz. Shvedlarni. Yana bol ekan janob. Bolan ovoz ekan. Hoji aka qo'ylar nechi pul bo'pti? 10 million bo'ldi. Mana akalar ikkovi. Qo'chqorlar. Aka nechi pul bo'pti bu? Nechi pul bo'pti? 22 22 bo'ldi mana akalar 100 ming ekan. Bozor zo'r ketyapti, azizlar. Ovoz qaranglar. Sizlar durrab keladigan, meni so'rasangiz Ketdi deymi? Nechi pul bo'pti? 24 millionga baraka bo'pti otimiz. Bunisi-chi? 25 millionga baraka bo'pti akalar mana. Ot qaranglar janavorlar. Katta katta mollarni. Hoji aka nechi pul bo'pti? 43 millionga baraka bo'pti mana. Svetimiz. Nechi pul bo'pti bu aka? 35 millionga baraka bo'pti mana akalar. Bo'g'ozlar ekan janavorlar, qursini qarang. Mana. Nechi pul bo'pti aka? 16 millionga baraka bo'pti. Aka bilan nechi pul bo'pti? Sotilmabdi. Novvoslar. Hoji aka nechi pul bo'pti? Sotilmabdi molimiz. Nechi pul bo'pti aka bu novvos? 21 million 500 bo'pti. 25 dedimi? 21 million 500. Aka bilan nechi pul bo'pti? Sotilmabdi akalar mana. Janavorlar yaxshi narsa ekan ikkovi ham. Mana. Nechi puldan bo'pti aka? 9 million 150 mingdan bo'pti akalar mana novvoschalarimiz. Nechi pul bo'pti aka bu? 15 million 500 bo'pti mana. Akalar videomiz yoqqan bo'lsa bittadan like, ekranning o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor, o'shani bosib qo'ysalaring videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Xayr, salomat bo'linglar.